Asalim, shuncha брендовый kosmetikani yig'ib olib, haliyam makiyaj qilishni bilmay o'tiribsanmi? O'rtoqlaringni oldi yana uyalib qoldingmi, noto'g'ri makiyaj qilib olib? San to'g'ri bo'yanishing uchun shunaqangi zo'r kurs topib qo'ydim. Eng главный si, chegirma narxida, aynan san uchun, asalim. Qizlar, sizlarda ham xuddi shu muammomi? Bilsanglar, Muazzam Jo'rayeva o'zining onlayn kursiga start berdi. Atigi 149 000 evaziga siz bu kursda, bilasizlarmi, qancha narsa o'rganasizlar? Vau! Yuz parvarishidan проф makiyajgacha, проф kosmetikadan бюджетный kosmetikagacha bo'lgan darsliklarni проф yo'nalishida o'rganib olishinglar mumkin. Kurs davomida keraksiz kosmetikalaringdan xuddi shu tarzda xalos bo'lasan. Chegirma narxida onlayn kursni sotib olishga ulgurib qolinglar, joylar soni chegaralangan.